Солнышко? Tinchlikmi? Ha, nima bo'ldi? Urdimi? Urdimi? Hozir man uni yoqishiraman. Oldin ertaman. Ha, hozir hammasi yaxshi bo'ladi. Nimadir не то da. Nimadir не то da. Shahlo bonu keldilarmi? Kuyov. Keling, ahvolingiz yaxshimi? Uzr, uzr, uzr. Ahvolingizni ko'rib turib bergan savolim qarang. Meni kechiring. Men qarang, asosiysi psixologik travma olmasangiz bo'ldi. Qolgani yerunda. Men qarang. Uzr, uzr, qo'lim sinsin. Tep ketdi. Boshingiz bormi? Bosh omon bo'lsa do'ppi topiladi demoqchi edim. Kechiring. Uzr. Ha, javob ahmoq tashamaylar, urmagandir Солнышко, ha? Yey! Urdimi? Yashavar mujik. Ja unaqa deb tashavormanglar. Ey, ikkalang ham jim bo'lsang-chi. Jim bo'l. E, siz o'zi kim tarafsiz? Singlimizning yonidan olsangizchi, aka. Menga qara, dumdum. Gapimni eshit. Shahlani qanaqaligini bilmaysanmi, a? Hozir nima? Hamma ayib. Kuyovda deb o'ylayapsanmi? O'zi zo'rg'a aldab-aldab kuyovga bergan bo'lsak Shahloni. To'g'ri. Kuyovda ayb yo'q. A? Balkim qaynonasi yomondir. Oy, dum-dum. Senga gapirdim nima? Molga gapirdim nima? Singlingiz mushukcha saqlab olaman degandi. Mushukchani uyga olib keldik va u kaka qilib qo'ydi. Singlingiz uni tozalayotgan paytda ko'zini tirnab oldi va tomga qochib chiqib ketdi. Men uni qutqarish uchun tomga chiqdim. Men bilan mushukcha osilib qoldik. Singlingiz chiqib mushukchani qutqarib oldi, meni itarib yubordi. Aytdim-ku sizlarga bu yoqdan nimadir не то deb. Yo'q, kelib, kelib, kuyovni ham itarasanmi? Bitliqa. Unda nimaga yig'lab keldi Солнышко? Nimaga men emas mushukchani qutqardingiz desam, menga baqirdingiz deb orozlab ketib yubordi. Shahlo! Shunaqami? O'zlari mahkam ushlasinlar edi tomni. Man nima qildim? Bitliqa.